喂，别问他们，这头毛你为了过来再唱歌，这下给他，别问你，来，哎，阿杰。Мен кел кылдырды коячайын бүтүн эле башлангам экен. Агар башланган болсо менен чакыр. Анан кийин да болуптумун. Ха. Hay şirin toy bolalar, qoşiling davramızga. Ertaklarning sururli sirrin ochamiz sizga. Aka uke Grim ertaklari. Acha, acha. Ha? Bütün эле башланды юри. O'zbekistondan Qunduz amakiyam bo'libdi. Olashinga. Hozir. Qunduz amakining qissalari boshlanish etadi. Amakijon, bugun yangi qissa berasiz, ha? Bittasini aytsiz, yana bitta aytib bering. Ha, haligi sichqonlarning nikoh to'yi haqidagisi bor-ku. O'shanisini, ha? Voy, iploslar. Bir og'iz yuringlar, eshmaysan, ha? Qochas, siljas. Yoshlar yo'l. Jan, La planète où je suis né file comme un vaisseau spatial dans la grande immensité. Coucou, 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 je suis là. Mais tu ne me vois. Hay yaramaslar. Hey! Turşe. Haya. Eşge çıkış çıkanı. Mal koyular açık kaldı. Bökürür, cağı düştü. Ot kılıp soruşu. Bol tezde bol. Beni seriyelim ya bersin. Haya seriyeliz boşlan diyor. Telefonunuz beri ilan oyununu oynayıp duramaz. Esmeralda. En tus ojos. Aya, Sajida Khan telefon qilyapti, mana olib qo'ydim. Alo deng. Alo. A Sajida Khan, yaxshimisiz? Ha, bo'ldi, ertaga yo'q to'layman, bo'ldi xo'p. Ha, nimani to'layman deyapsiz? Ha, mana bu telefonda Sharxondagi Mega Mobile do'konidan muddatli to'lovga olganman-da shu, shuni to'lab qo'ying deyapti ertaga. Mega Mobile degan telefon do'koni hozir yo'q-ku, bo'lsa u kelajakda bo'ladi. Mega Mobile fosh davrida ham bo'lgan, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Mega Mobile sindirish bandasiga emas. Au! Hey, boshim ortvordi. Tur, tur, akalaringa qarasanglar. Aya, bo'ldimi? Sho'raymi? Yoshligimga qaytkim keladi.